farzand masalasi de, ya'ni farzand ko'rishdi. So'nggi so'zni, ya'ni asosiy so'zni aytishni erkak kishiga berilganmi yoki de ayol kishi ham farzand ko'rgisi kelsa, eri qanday desa bo'ladi? Ko'rmaymiz deyishga haqqi bormi? Farzand ko'rish masalasi ikkala tarafni ixtiyoridagi narsa. O'zi aslida nikohdan ko'zlangan maqsad farzand o'zi. Ko'pchilik aytadi, Alloh uchun uylandim deydi. Bu odamlarning ko'ziga aytiladigan gap. Albatta Alloh uchun uylanasiz, Alloh buyurgani uchun, lekin aslida farzand qoldirish sunnat shu. Farzand qoldirish uchun nikoh bo'ladi. Maqsad shu. Maqsad farzand qoldirish kerak. Islom ummatiga bir ummat taqdim qilish kerak. Bu payg'ambar alayhi salatu vasallamning "An-nikohu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni" deganlari hadisining ma'nosi shu. Endi farzand ko'rish masalasida, masalan, sahobalar azl masalasini o'rtaga ko'tarishgan. Azl masalasi. Farzand ko'rmaslik uchun ehtiyot chorasini ko'rish. O'sha ehtiyot chorasini ko'rishganda payg'ambarimizdan so'rashgan. Shuna qilsak bo'ladimi? Oramizda Rasululloh bor, bo'la turib, cho'rilar bilan azl qilyapmiz. Bo'ladimi deganda payg'ambarimiz Alloh qadar qilgan narsani to'xtatolmaysizlar deganlar. Haqiqatda o'shunaqangi saqlangan odamlar ham farzandli bo'lib qolgan. Shunda kelib aytganingiz rost ekan, farzandli bo'lib qoldim men deganda, men Allohning rasuliman deganlar. Men yolg'on gapirmayman deganlar. Qadar bola uradi. Lekin shundan kelib chiqib ulamolar aytadiki, farzanddan saqlanishga urinish, ya'ni hech narsasiz. Bu makruh. Agar rizqdan qo'rqib saqlanaman desa, xoh er, xoh ayol bo'lsin. Bularning o'rtasidagi kelishuv bu o'zi aslida. Rizqdan qo'rqaman desa, bu mushriklarning ishi bo'ladi. Ya'ni farzanddan Qur'oni Karim min imlaq kelgan. Imlaq shu bolani rizq topib bera olmay qolaman deb bolalarni o'ldirardi mushriklar. O'shanga oborib qolmaslik kerak. Endi farzand ko'rishlikka imkoniyati bor, sharoiti, hamma narsasi bormi? Saqlanmaslik kerak. Ikkala tarafga ham eng kamida karohiyati bor. Bo'lmasa niyati, sharoiti, boshqa narsasi anaqa bo'lmaslik kerak. Yana bitta narsa bor shu joyda. Yaxshi savolni markazini to'g'ri o'rinda berdingiz. Ayol haqlimi, erkak haqlimi deb. Ya'ni o'sha farzand uchun asos bo'lgan narsani egasi ayol. Saqlanaman desa ayoldan rozilik so'rash kerak. Tushundingizmi? Ya'ni ayoldan rozilik so'rash kerak. Men buni saqlanmoqchiman desa, uni haqqi ayolniki. Ayol yo'q, menga qoldirasan menda desa, haqqi bor. Yo mayli desa, unda saqlansa bo'ladi deydi ulamolar. Tushunarlimi? Farzandsiz bo'lgan holatda, ya'ni farzand yo'q qolib, ayol kishi men saqlanaman desa, unda haqqi bor. Haqqi bor. Sabr qilinadi. Yo, haqqi bor. Haqqi boru, lekin makruh ish bu, yaxshi ish emas. Yaxshi ish emas. Ha, yaxshi ish emas.